Inshaalloh go'zal o'tishiga tilakdoshmiz. O'z Suroboy, ehtiyot bo'ling. Akulalarga yem bo'lmang. Uzr, o'qishga ulgurmayapman yozuvlarni. Shunaqa gaplar, do'stlar. Havo zo'r, kayfiyat zo'r. Alhamdulillahi robbil alamin. Yetkazganiga shukur. Hammaga nasib qilsin. Sayohat zo'r narsada. Garchi u ish bilan bog'liq bo'lsa ham, baribir sayohat, sayohat. Ha, o'sha o'rtaga o'tib oldim, oyoqda ortga ketmayapti. Siqilmanimi? Bo'ldi, gap so'z yo'q. Oy do'stim, ayt, nega holing parishon, alamdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening omadsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, uyingda tinchlik, ro'zg'orni g'orligi sezilyaptimi? U ham yetmagandek og'ir kuningda ey yaqin do'stlaring yuz buryaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, o'pishilar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. Izlasang topilar har mushkulga iloj, gar zamonga boqmasang boqmas zamon ham. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, bizdan ham, zo'rdan ham qolar bu dunyo. Kamdan ham, ko'pdan ham, kengdan ham, tordan ham, yo'qdan ham, bordan ham qidirma xato. Kundan ham, tundan ham, tongdan ham, shomdan ham, oydan ham, yildan ham nolima aslo. Balodan, qazodan, dardi bedavodan, uzrsiz xatodan asrasin Xudo. Bek vokalda, братишка. Assalomu alaykum. Hammalarga. Shunaqa gaplar, assalomu alaykum. Pul qo'shig'ini aytib bering, pul, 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 pul. Keldik, ketajakmiz. Kelishar, ketar. Nechun buncha ahmoq yugur yugurlar? Allohning bergani barchaga yetar. Xudbinlikni qo'ying, insof bergurlar. Bizlardan oldin ham bo'lgan bu dunyo va bizdan keyin ham qolar begumon. Yelkamizga ortib ketolmaydigan boylik deya umrni etmaylik hason. Pul, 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 puldan vafo kutmanglar. Pul topdim deb haddan oshib ketmanglar. Olmoq borki, bermoq ham bor dunyoda. Bu dunyodan afsus bilan o'tmanglar. Ana shunaqa gaplar, do'stlar. Joninglar omon bo'lsin, hamisha yaxshiliklar hamrohinglar bo'lsin. O'zimga, oilamga, yaqinlarimga nimaiki istasam, xohlasam, hammanglarga shuni tilayman: yaxshiliklar hamisha hamroh bo'lsin. Hech qachon inson boshinglar egilmasin, Allohdan o'zgasiga muhtoj qilmasin. Topganinglarga Allohim g'oyibidan barakot bersin. Yaxshi kunlar qilinglar, to'yu tantanalarda borib xizmat qilaylik. Siqilmani, pulni, boshqa boshqa yaxshi qo'shiqlarimizni ijro qilib, xursandchilik.